Faqat siz oksinmang. Keyingi olimpiadagacha eng kuchli sportchiga aylanaman. Bahodir Jalolov 5 yil avval onasiga bergan va'dasini ustidan chiqdi. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar bilan xabarlar olami kanali. Yuqoridagi o'qib eshittirgan so'zlarimizni 2016-yil 23 avgust kuni Rio olimpiadasi qahramonlarini kutib olish marosimida yurtiga medal ololmay qaytgan Bahodir Jalolov onasiga o'kinch bilan va'da bergan edi. Bu haqida onasi 2016-yil ushbu videodagi o'z intervyusida aytib bergan. Mana oradan o'sha aytilgan 5 yil o'tib va'da qilingan navbatdagi olimpiadada Bahodir onasiga bergan va'dasining ustidan chiqdi. Kim bilsin, balki onaga berilgan shu va'da Bahodirning yillar davomida uni shu darajadagi yuksakliklarga ko'tarilishiga turtki bo'lgandir. Kuchiga kuch qo'shgandir. Nima bo'lganda ham u nafaqat buyuk sportchi, balki haqiqiy erkak ekanligini da isbotladi. Zero haqiqiy erkakgina o'z so'zining ustidan chiqa oladi. Sizganida ayajon siqilmang. Siz buncha siqilmayapsizmi de? Yo, o'g'lim desam hali nasib bo'lsa 4 yilcha eng kuchli sportchiga aylanaman, dunyoni lol qoldiraman. Ayajon, faqat siz o'ksinmasangiz bo'ldi dedi. O'g'lim, joning sog' bo'lsin faqat. Menga joning kerak sani. Boshqa narsa emas. Umr uzoq, umr uzoq.